Osmonning ostida, yerning ustida sizday podsho kam keladi. Ay, yaxshi otni qancha chopsang dami bor. Ay, yomon otni qancha chopsang kami bor. Ay, o'zbekning o'zbek degan nomi bor. Jahonga tanitdingiz O'zbekistonda yurtboshim, endi o'zbekning nima g'ami bor? Mardlar shahid qochar elning shahdiga, o'zbek elim ustuvor o'z ahdiga. Omon bo'ling ozod vatan taxtida. Siz ham aytaylik, bir o'zimga faraz qilyapmanki, ancha muncha erkaklardan qo'rqmaysiz. Shunaqa, ha? Kelinglar, kelinglar, kelinglar. Bizni televizorlarda ko'radi. Men zo'r xabar Sizlar qanday yashayapsizlar? Rozimisizlar hayotdan? Endi sog' salomat bo'lib yursak, to'ylarda uchratsak, eng baxtli davrlarimiz shu. Kimda qanaqa to'y kutilyapti shu oldi? Ha, mahallamizda. Mahallamizda. Kecha bittamiz qilib berib yuboribmiz. Ko'pchiligimiz to'yimiz. Kuzdami? Brigada boshlig'imiz kuzda emas, yana ikki marta to'y qiz chiqaradi brigada boshlig'imiz. Brigada oddiy manga. O'g'lim uylanib. Topshiriq bersin. Siz 100 ga kirganda mani chaqirasiz. Nasib bo'lsa. Xo'pmi? Bir bitta to'yni o'tkazamiz. Xo'pmi? Sizni didoringizni ko'rmoqqa ishtag'a edim. Xudoga ming qala shukur didoringizni ko'rdim. Man sizga qarasam, siz ancha tetik, mandan ham tetik ekansiz. Shuning uchun man havasim kelyapti. Bu siringiz nima, bobo? Qani gapiringchi. Sirim meni umrimni ko'pi kultivatsiya traktorga o'tdi. Voy, voy, voy. Ha. Voy. Man ham endi kultivatsiya o'tirishim kerak. Endi boshqa ko'p amaldor ishni qilganim yo'q. Qarab shu ish bilan keldim. Amaldorlarning ishi og'ir bo'ladi-da. Ha, endi shuni meni shunga bo'lmaganman. Rahmat. Mana ayting, nechta nevarangiz bor? Ha? Nechta nevarangiz bor? Nevaram ish og'ir 30dan ko'p. Saboy nima adashasiz? Kallam bo'lmay qoladi. Nima? Seniki necha? Xudoga shukur. Oqsoqol sizni qiynaydimi yo munosabat qanday? Voga bilan 17 yoshga edim. Ha. Hech yomon yaxshi urush janjal o'tmagan ichimizdan. Ha. 14 ta farzandi katta aqlli, Ha. hammasi o'ylik joyli. Ha. Bola chaqalik, Ha. 45 ta nevara bor bizaga. 45 ta ekan, siz 40 45 ta nevara. Yo'q ekanda. Qanaqa orzularingiz bor? Endi orzum bu yil yaxshilab paxtani plan to'ldirib, boboga bir Nexia mashina olib mindirishimiz kerak. Ana. To'g'rimi, banda? Qo'lni bering. Nasib bo'lsa. Qo'lni bering. Nasib Bo'ladi. bo'lsa. Bu kishini moshina olishga 50 faizini o'zi to'lasa agar, bizlar ham yordam beramiz. Prezidentdan sizga bir yordam bo'lsin. Xo'pmi? O'zbekcha gapirasan? Qani, kim bo'lasan? Meni katta bilamda qirq Ha, yaxshi. Qancha? Yaxshi. Qancha? Militsiya xodimi bo'lmoqchiman. Militsiya xodimi. Yaxshi, yaxshi. Militsiya xodimi joyiga kerak. Militsiya xodimi qani? Yoshi kattasi, bu yoqqa keling. Militsiya xodimi. Qanichi?